Video oladigan joyim emas, lekin 52 million oylikka furachilar qanaqa qilib cho'milishini aytay sizlarga. O, mana -3 gradus sovuq. -3 emas, +3. Mana qaranglar, par chiqishini ko'ringlar. Mana u yerdan magistral yo'llar o'tgan mana. To'g'ri ko'chada boshqa iloj yo'q, shunaqa joylarga ko'zga shampun kirib ketdi. Xullas, mana shunaqa joylarga попал bo'lsak, boshqa iloj yo'q, akalar. Yevropada bizni dush kutib tur. Yevropa duduqlanib ketyapman. Yevropada bizni dush kutib turgan yo'q. 52 million oylik olib, 30 millionni sog'liqqa sarflasa, 20 million qolar ekan. Undan yana bir tabletka ava bilan 3 million oylikka ishlab yuribmiz, akalar. Muzladim, ammo muzladim, lekin 3 gradus sovuq, akalar. Bu parda chiqishini qaranglar. Parda chiqishini qaranglar, akalar. 3 gradus sovuqda. Lekin mana shampun ham muzlab qoldimi, nima bo'ldi? Xullas, mashina просто bir ko'rsatay. O'zi biz auditoriya faqat o'g'il bolalar-ku, butun furachilar kuzatadi. O'shaning uchun, akalar, sizlarga ko'rsatyapman. Birovga aytmanglar, jalla.